Ta'lim mavzusida davom etamiz. Bugun yoshlarni bilim olish bilan bir qatorda ularni kasbga o'rgatish, ma'lum bir sohaning mutaxassisi qilib tarbiyalash ham zamon talabiga aylanmoqda. To'g'ri aytasiz, yoshlar o'rta maxsus ta'limni tugatish asnosida kasb hunarli ham bo'lib ketishi nazarimda bir o'q bilan ikki quyonni urish deganim. Shu maqsadda joriy o'quv yilidan boshlab ilk bor yurtimizda tatbiq etiladigan yangi tajriba professional ta'lim shakli joriy etilmoqda. Xo'sh, bunday muassasalarda kimlar tahsil oladi? Qabul vaqti qachon? Qanday yo'nalishlar mavjud? Miraziz, bizda ushbu mavzuda lavha bor, u orqali tomoshabinlarimiz ham shu kabi savollarga batafsil javob olishlari mumkin. 2020-2021 o'quv yilida professional ta'lim tizimida respublika bo'yicha jami 726 ta ta'lim muassasalari, ya'ni 339 ta kasb-hunar maktablari, 211 ta kollejlar va 176 ta texnikumlar faoliyat ko'rsatadi. Ushbu 3 toifadagi professional ta'lim muassasalarida xalqaro standartlarga muvofiqlashtirilgan ta'lim dasturlari asosida oilaviy biznes, tomorqa biznesi, qurilish, xizmat ko'rsatish, chorvachilik, parrandachilik, asalarichilik, baliqchilik kabi 200 dan ortiq ishchi kasblar bo'yicha kadrlar tayyorlanadi. Ma'lumki, professional ta'lim muassasalariga 215 mingdan ortiq 9-chi va 11-chi sinf o'quvchilarini qamrab olish vazifasi belgilangan edi. Bundan kelib chiqib, Davlat komissiyasining 2020-yil 2-son bayoniga muvofiq professional ta'lim muassasalariga kollej va texnikumlarga aynan 2020-yilda 25 avgustdan boshlab 2020-yilda 25 sentyabrga qadar qabul jarayonlarini onlayn tashkil etish boshlanadi. Shuningdek, ma'lumki, Davlat komissiyasining 1-son bayoniga muvofiq 5-iyuldan 20-iyulga qadar kasb-hunar maktablariga 9-sinf bitiruvchilarini kasb.edu.uz elektron platformasi orqali qabul jarayonlari amalga oshirildi. Aynan qabul jarayonlariga muvofiq 9-sinf bitiruvchilarining 77 mingdan ortiq hujjatlar topshirdilar. Shuningdek, hozirgi kundagi koronavirus pandemiyasi sharoiti bilan bog'liq vaziyatdan kelib chiqib 61 ta kasb-hunar maktablariga belgilangan kvotadan kam hujjat tushganligi uchun qo'shimcha ravishda aynan shu platforma orqali 2020-yilning 15 avgustidan 30 avgustga qadar 61 ta kasb-hunar maktablariga 9 sinf bitirgan kasb-hunar egallash istagida bo'lgan umumta'lim maktab o'quvchilarini qamlab olish rejalashtirilgan. Shuningdek, kollej va texnikumlarga 11 sinf tugatgan, kelgusida kasb va hunar egallash istagida bo'lgan, kasb mutaxassis bo'lmoqchi bo'lgan yoshlarni qamrab olamiz. Aynan kollejlarga bu o'sha tegishli vazirlik idoralarining takliflari, mahalliy hokimlikning takliflari asosida qabul kvotalari shakllandi. Bu davlat komissiyasi tomonidan tasdiqlandi. Bunda kollejlarga 77 mingdan ortiq o'quvchilar qamrab olish rejalashtirilgan. Qabul tartibi va nomzodlardan talab etiladigan hujjatlar borasida ham mutaxassis ma'lumot berib o'tdi. Kollej va texnikumlarga qabul jarayonlari bu onlayn amalga oshiriladi. Bu bo'yicha kollejlarga alohida va texnikumlarga alohida elektron platforma yaratilgan. Kollejlardagi kollej.edu.uz elektron platformasi orqali, texnikumlarga texnikum.edu.uz elektron platformasi orqali amalga oshiriladi. Bunda har bir platformaga ta'lim muassasalari to'g'risidagi ma'lumotlar kiritilgan, qaysi tumanda joylashgan, qaysi hududda joylashgan va u yerdagi tayyorlanayotgan kasb mutaxassislar shakllantirib berilgan. Aynan platformaga talab etilgan onlayn ariza to'ldiriladi. Shu umumta'lim maktabini 11 sinf tugatganligi yoki qaysi akademik litsey kasb-hunar kollejini tugatganligi to'g'risidagi diplom yoki attestatlarini nusxalari kiritiladi. Shuningdek, 3x4 rasm talab etiladi. Muxtasar aytganda, professional ta'lim tizimining joriy etilishi malakali kadrlar tayyorlash, yoshlar bandligini ta'minlash va shu orqali mamlakatimizning yanada taraqqiy etishida muhim ahamiyat kasb etadi.